Assalomu alaykum kanal muxlislari, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga juda ham yumshoqqina, ko'katli hamda tuxumli bulochkalarni tayyorlab ko'rsatib beraman. Marhamat tomosha qiling. Ayniqsa sovuq kunlarda bu bulochkalar juda ham asqotadi. Buning uchun bizga birinchi bo'lib 200 ml suv hamda 200 ml iliq sut kerak bo'ladi. Suv ham sutdan iliq bo'lishi kerak. Bir osh qoshiqda shakar solamiz. 2 choy qoshiqda quruq xamir turish solamiz va aralashtirib olamiz. Ustini yopib qo'yib turib 5 minut tin oldiramiz. Demak, vaqt o'tgandan so'ng ustini ochamiz. 1 choy qoshiq tuz solamiz. Yana bizga bitta tuxum kerak bo'ladi. Bitta tuxumni oqini solamiz, sarig'ini ajratib olib qo'yamiz. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Bundan tashqari bizga 700 gram elangan un kerak bo'ladi. Unni bo'lib-bo'lib solib, xamirni qorib olamiz. Oldindan xamirga solish uchun 100 gram sariyo yoki margarinni oldindan xona haroratida yumshatib qo'yamiz. Xamir yopishqoq holatga kelgandan keyin sariyoni solib, xamir qorishni davom ettiramiz. Qolgan ozgina unni ham solib yuboramiz. Yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirga yaxshilab ishlov berishimiz kerak. 10 minut atrofida ishlov beramiz. Xamir elastik holatga kelgandan keyin ustini yopib, issiq joyga o'rab 1 soatga olib qo'yamiz. Hozir sizlar bilan nachinka tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga pishirilgan tuxum kerak bo'ladi. Tuxumni to'rburchak shaklda mayda to'g'rab olamiz. Ko'k piyoz kerak bo'ladi. Ko'k piyozni ham mayda to'g'rab olamiz hamda ukrop solamiz. Bu ham mayda to'g'ralgan. Tabga ko'ra tuz, qora murch solamiz. Bundan tashqari 30 gram sariyoni eritib turib solib yuboramiz. Mana endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Shuning bilan nachinkamiz tayyor, tez va oson tayyor bo'ladi. Juda ham mazali nachinka. Endi vaqt o'tgandan keyin xamirni olamiz. Mana xamirimiz yaxshi oshib olgan. Stolga olib turib, xamir bilan ishlaymiz. Demak, xamirga rulet shakl berib turib, bo'laklarga bo'lib olamiz. Men xamirni 15 bo'lakka bo'lib oldim. Har bir xamirni og'irligi, demak, bo'lagini og'irligi 85 gram. 65-75 gramdan ham osiyla bo'ladi. Xamir bo'laklariga dumaloq shakl berib olamiz. Dumaloq shakl berib olganimizdan keyin ustini yopib bir pas tindirib qo'yamiz, yana ham o'ziga kelib oladi. Mana shu proporsiyadagi bulochka xamiri juda ham ishlashga oson, mayin, yumshoq chiqadi. Doim shu proporsiyani ishlatishga harakat qilaman. Mana endi xamir bo'lagidan olib, joy yordamida yoyishni boshlaymiz. Dumaloq qilib yoyib olamiz. Xuddi somsani xamiriga o'xshatib turib yoyib olamiz. Tayyorlab olgan ko'k piyozli tuxumli nachinkamizdan 2 osh qoshiq solamiz. Endi ekranga qarab turinglar. Mana yaxshilab yopib chiqamiz. Qayta-qayta yaxshilab, zichlab, mahkamlab yopishingiz kerak xamirni bir-biriga ochilib ketmasligi uchun. Teskarisini o'g'irib turib, duxovka listiga joylaymiz. Keyingi xamirni yoyib yana bir marta ko'rsatib beraman. Demak, somsani xamiriga o'xshab ochib olamiz. Xohlasangiz qo'lingizda ham ochishingiz mumkin. Xamir yumshoqqina bemalol ochilib beradi. 2 osh qoshiq nachinkadan solamiz va birlashtirib chiqamiz. Birlashtirganimizda hozirgina aytib o'tganimdek yaxshilab zich qilib birlashtirib chiqishimiz kerak ochilib ketmasligi uchun. Mana endi bu tarafini o'g'iramiz va listga joylashtiramiz. Listga albatta pergament qog'oz solib turib joylashtirib olamiz. Mana yana endi 15-20 daqiqaga ustini yopib qo'yib tindirib qo'yamiz. Manda 15 ta xamir bo'lagi edi. Bu katta listga 12 ta ketdi. Hozir kichkina listga qolgan 3 tasini yoyib, tugib joylashtirib olaman. Mana shu tarzda bulochkalar deymizmi, pirojkilar deymizmi,
растегая дейміз ма, тайорлап, үстін еопы 15-20 мін тіндіріп қоямыз. Булочкалар бар еғы 15 минут тіндірілді, яғни бір пас дамавалышты, көрвасыламы қанақа домба бұп қалды. Демәк, бітті тұхымны сарғыны оп қойгендік, үнге бір ош қошық сұт солып, яқшылап аралаштырып, булочкаларымыз үстіден сұрып чықамыз. Булочкаларны қызып түрген духовкада 170-180 градус атрафыда 30-35 минут пішіріп оламыз. Булочкалар яхшылап қызарып алғанша күтіп тұрыңыз. Чырайлы қып-қызыл болғаннан кейін духовкадан аласыз. Мана азизлер, булочкаларымыз бірін-кетін тайор болышты, домбоқыны шырынгені чырайлы болып пішіп шықты. Енді дастахонға тартамыз. Булочкаларны көрініші ем чырайлы, жүді ем мазалы, йомшоққына албатта тәрліп көрейлі. Исқыны болған пайтта үстіні сочық білен епіп, бір пас суығынша епіп көген елі мақсатке муафық болады. Демәк, экранды көріп тұрыпсілі қанақы йомшоқлығыны. Нафақат йомшоқ хамда мазалы, албатта тәрліп көрейлі. Ушбу начинкали булочкалар мана 70 яшли онамга жуда ham ёқди. Демак, қарияларга маъқул келади деб ўйлайман. Ҳам юмшоқ, ҳам худди куксомса йегандек бўлдим дедилар. Айниқса, салқин кунларда жуда ham маззали экан дедилар. Шунча сизларга ҳам тайёрлаб кўришларни тавсия этаман. Шундай қилиб, азизлар, кейинги видеоларимда ғойбона. Кўришгунча, Аллоҳга омонат бўлинг. Хайр-саломат бўлинг.